Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun, Xudo xohlasa, mana Andijon avtomobil bozoriga kelganmiz. 20-iyun, hafta kuniga juma, azizlar. Bu qismga qo'ldan kelgancha Sparklardan съёмка qilganmiz. Har xillaridan bor, video davomida ko'rasizlar. Bittadan like bosib qo'yishdi, kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar. Qanaqa mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. 2018 dan boshladik. Yurgani 120 ming dedingizmi? 142 ming. 142 ming yurgan, 4 поколение Metan, ABS, konditsionerlari bor. Motor, ходовой коробка lari Umuman o'ta ish umuman ishi yo'q, ballonlar yaxshi holatda. Salon holatlari. Mana. Moshina идеальный holatda ekan, azizlar. 141 ming yurgan ekan. Orqa salonlari. Xo'p. Gazi 65 talikmi? 65 talik поколение Metan. 2018, 141 ming yurgan. Краска si? Краска si, akajon, bitta крыло da пятно si bor. Bitta detalda пятно si bor, xolos. Nechi pul narxi, aka? Buni, akajon, sizni obunachilaringizga 6800 dan o'tib beramiz. 6800 dollardan kamini qilib berasiz, a? Albatta. Xo'p. Nasiya barter yo'llari. Kreditdan boshqa любой xonasiga yurib Bo'ldi. beramiz. Kreditga aralashtirmaydi, qolgan narsalar kelsa imkoniyati bor. Telefon raqamingiz? 90 90 169 169 03 04. 03 04 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Yili eskiroqdan davom etamiz. 2014 navbatdagi Sparkimiz. Ikki bu ham. Ikkinchi pozitsiyada mexanika. Toshkent motorida. 2014da ABS yo'qdan ekan, konditsioner bor, metan gazlari bor. Yurgani qancha? Uni yurgani 278. 278 ming yurgan, ballonlari yaxshi holatda. Motor, ходовой коробка lari Hamma yo'q yaxshi. Hamma yo'g'i yaxshi. Salon holatlarini bitta ko'ringlar, mana. Kovriklari bor, linoleum qilinmagan, чехол lari yaxshi holatda. Deflektorlar qo'yib qo'yilgan. Orqa salonlari. 65 talik temir metan gaz, yo'q, 75 talik kattasidan ekan. Chotlarni ko'ringlar. Xo'p. Buni yurgani qancha edi, aka? 287 ming kilometr bosib o'tgan. Ikkinchi pozitsiyada. Kraskasi 2014. kapotda, крыло da, ustitellarga Ikkita detalda 100 aka. 102. Narxi nechi pul buni, aka? Yumshoq baloni bor, monitor, чехол, 906 pult, gazi bor. Puli. Xo'p, pulini yaqinroq qilib aytyapmiz, 5700 dan tushib beramiz. 5700 dan ozgina Yaqin. tushib beriladi. Uncha Xo'p. yengilroq qilib beramiz. 2,5 3 ming puli borga buni ham nasiya qilib beraverasiz. 2,5 3 mingga beraveramiz. 6 oydan, azizlar, 15 oy muddatgacha oyma-oy berish sharti bilan kelishilgan holda nasiya savdo chiqaverar ekan. Bankka aralashmasdan nasiya savdo olaman degan odam bo'lsa ham aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Telefon raqamingiz? 93 93 kodi bilan 786 786 80 80 00 aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasanglar 2014, xohlasanglar 2019. 2019 navbatdagi Sparkimiz mexanikami? Mexanika. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Ikkinchi pozitsiya mexanika. ABS, konditsioner, metan gazlari bor. Katta motordan. Endi o'zi 2012 ni oxiridan katta motor chiqqan. Bilmaganlar uchun ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaveramiz. Katta motor, kichkina motor ot kuchida tortishlarida farqi bo'ladi. Mana ballonlarni ko'ringlar. Xo'p, motor, ходовой коробка lari Hamma yo'q uzun. 297 ming yurganmi? Yo'q, bu 120 ming. Ha, bunisi 120 ming yurgan. Narigisi hozir uni ham обзор ni qilib beramiz. Bu 120 ming kilometr bosib o'tgan. 122 ming kilometr ekan. Xo'p. 122 ming yuribdi bu. Bo'ldi. Mashina ikkinchi pozitsiya. Xo'p. Gazi 65 talik ekan. 65 talik temir metan gazi bor ekan. 2019 so'raganlarga ikkinchi pozitsiya, 122 ming kilometr bosib o'tgan, краска si 100% toza. Xo'p, narxi nechi pul qilib berasiz yaqinroq qilib, aka? Narxini 7300 dan подписчик ingizga tushib bera olamiz. 7300 dan Sizdan deb beriladi. tushsa. Bo'ldi. 2019 tayyor gazlari bilan, azizlar, olasiz, minasiz, xudo xohlasa, endi avvalo nasib. Nasiya barter yo'llarichi? Nasiya savdoyimiz bor, o'zimiz bilan kelishadi. Bank manka sotmaymiz. Bo'laveradi. Bankka aralashmayman, men o'zi bilan kelishaman degan odam bo'lsa, kamida bir 3,5 ming bo'lsa yetadi. 3000, 3,5 ming. 3000, 3,5 ming. Qancha ko'p bo'lsa o'ziga yaxshi. Ha, ozroq chiqadi summasi ham. Nasiya savdoda ham kelishganlarda ozroq chiqadi summasi. Qancha muddatgacha beramiz, aka? 6 oyligi bor, 1 yilligi bor, 15 oyligi bor. Bo'ldi. Azizlar, 6 oydan 15 oygacha kelishilgan holda nasiya savdo chiqaverar ekan. Eng kamida 3000 dollar puli borga. Hujjatlari naqd pulga olsa, generalniy chiqadimi? Generalniy chiqadi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93. 93 kodi bilan 786 786 80 00. 80 00 raqamlariga aloqaga O'tkazib olsa ham chiqasizlar. Muammo yo'q. Nomiga o'tkazib olsa, lekin o'zi imkon qadar nominglarga o'tkazib olganinglar ma'qul. Navbatdagi Sparkimiz ham avtomat коробка, 2020, 145 ming kilometr bosib o'tibdi. To'rtinchi pozitsiyada mashina. ABS, konditsioner, propan gazlari bor. Ballonlarni ko'ringlar mana. Xo'p. Ichki holatlari. Bu bar qo'yilgan ekan adashmasam, Trackerni bariga o'xshayapti. Коврик lar bor, linon qilinmagan, чехол lari yaxshi holatda. Propan gaz mana. To'g'ridan to'g'ri propan qo'yilgan ekan bunga. Xo'p, 2020 mi? 2020. 145 ming yuribdi. To'rtinchi pozitsiya. 145 ming yurgan. Xo'p, ruxsatnomalari Avtomat, buni. Plexga ruxsati bor. Xo'p, Aveo diska Краска si? Balloni bor, краска si kapotida, ichiga o'tmagan. Bitta detal. Tomigacha шумка bo'lgan. Xo'p, Pulini arzon olib bering, aka. Pulini 8300 dan o'tib beray, 8,5 ming deyatgandim. Qarang endi, keling, sizlarni bitta olib qo'ying. Xo'p. BYD чехол qilib qo'yganmiz. И tracker bar, tracker bar ham ulangan, tabloda ko'rinadi nechinchi nimada ketayotganingiz. D da ketyapsizmi, R da ketyapsizmi. Xo'p, поколение propan gazi bor. Bir hafta bo'ldi qo'yilganiga, yangi. Bundan oldin gaz qo'yilmagan Gaz ekan. qo'yilmagan mashinaga. Mashinani ichi o'ta приятно. Mana ancha muncha pul sarflangan bunga. Pul tayi, deyapman, tomigacha shunga. 8300 dan kamini qilib berasiz. Kamini qilib beramiz. Mashinani mijigar pultlari bor. Nomerlari ham, xudo xohlasa, egasidan so'rab qo'yganmiz, iltimos qilib, generalniy ham chiqaradigan. Aka, buni qiziquvchilari ko'p. Puli yetmay qolsa, o'zi bilan kelishsa bo'ladimi? Oyma oy Kelishsak to'lab bo'laveradi. beraman desa. Juda yaxshi odamni nomida. Anaqa bo'lib qoladigan bo'lsa, kelishaveramiz, xudo xohlasa. Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 90lik 90lik 173 173 15 15 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Knopkali bo'ladi. Bo'ldi. 2018 navbatdagisi. Yurgani 75 ming yurgan. 75 ming. 75 ming kilometr bosib o'tgan 2018, benzinda. Gaz qo'yilmaganmi umuman? Umuman qo'yilmagan, ko'ryapsiz. Motor. ABS, konditsionerlari bor. Ballonlari yangi holatda. To'rtinchi pozitsiyani diskasi qo'yilgan ekan. Bu Optima pozitsiyadan ekan. Боковой lari электронный, лобовой lari qiziydigan. Лобовой qiziydi dedingiz a? Salonlari. Mana gaz qo'yilmagan. Xo'p, yurgani 75 mingmidi? 75 ming. 75 ming kilometr bosib o'tgan. Краска si bor. 2018, bitta kapotda краска si bor. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Pultlari bor. Nechi pul narxi buni, aka? Pulini 6700 deb o'tib beraman. 6700 dollar kami Hujjatlari, bor. xohlagan hujjatini qilib beraman. Bo'ldi. Gendi yursa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, nomeringizni bitta qaytarib qo'ying. 90lik 90lik 173 173 15 15. 15 15. Puli yetmay qolsa, o'zi bilan kelsa bo'ladi. Kelisha olamiz. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar. Yurgani ozini so'raganlarga 2018, bitta detalli краска si bor, 75 ming kilometr bosib o'tgan. 2013 navbatdagi Sparkimiz ham ikkinchi pozitsiyada, 300 ming kilometr bosib o'tibdi, katta motordan. Xo'p. Katta motor. Metan gaz, konditsionerlari bor. Hamma narsasi ishlaydi deyapsiz. Baloni yangi. Motor, ходовой коробка si hech qanaqa ishi yo'q. Ideal holatda. Salon holatlarini ko'ringlar. Чехол lari yaxshi, коврик lari bor, linolim qilinmagan. Orqa salonlarni bitta ko'ringlar. Xo'p. 65 talik temir metan gazi bor ekan. Xo'p, azizlar, 2013 so'raganlarga 300 ming kilometr bosib o'tgan, ikkinchi pozitsiyada, mexanika. 3 ta detalli краска si bor ekan. Kapot, крыло, eshik dedingizmi? Nechi pul narxi buni? Narxi 4900 ga bermadi. 4900 ga berilmadi, qo'shganga berasiz, xudo xohlasa. Nasiya, barter yo'llarichi? Kelishaveramiz. Kelishiladi. Hujjatlari? Hujjati hamma yo'g'i joyida. Xohlagan hujjatni qilib beraverasizmi? Shahar, gen ham hamma yo'q bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 94 94 293 293 47 37. 47 37 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 2013 ikkinchi pozitsiyada 300 ming kilometr bosib o'tgan, 3 ta detalda kraskasi bor ekan. 4900 ga bermadim dedingiz, a? Xo'p. 2011 navbatdagi Matizimiz стальной цвет idan. Xo'p, buni yurgani qancha? 248 ming. Nomer ham 248, yurgani ham 248. Bo'ldi. 248 ming yurgan ekan, metan gazi bor. Mashina простой ekan, a? Простой. Motor, ходовой korobkalari O'ta go'zal. o'ta go'zal, ballonlari yangi holatda. Salon holatlari. Mana kovriklari bor, linolm qilingan. Video registratorlargacha qo'yib qo'ydi deyapti akamiz. Mana kolonkalar o'rnatilgan. Xo'p, buni gazi 65 talik temirmi? 65 talik. 2011 248 ming yurgan, простой. Kraskasi Kraskasi bitta shopir deshiga. Bitta detal. Salondan olib chiqib minganmiz o'zi. Xo'p, narxi nechi pul buni? Narxi 3800 dan ozgina beramiz. 3800 dollar kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi, aka, buni? To'rtta ballonlari yangi. Yo'q, so'ragan bo'lmadi hali beri. Xo'p, nasiya barter yo'llari Qilib beramiz, xudo xohlasa. kelishilaveradi. Xo'p, telefon raqamingiz? 91lik 91lik 481 481 44 48. 44 48 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mabodo bunga tusha olmasanglar, 93lik 93lik 441 441 69 15. 69 15 raqamlariga aloqaga chiqasizlar.